Parijda iqlim o'zgarishiga bag'ishlangan anjuman o'z ishini boshladi. Mazkur summitda global havo harorati ko'tarilishining oldini olishga qaratilgan bitim ishlab chiqilishiga umid qilinmoqda. Amerika prezidenti Obama yig'inda so'zlar ekan, bu yer sayyorasini aslab qorish qarorini berishda hal qiluvchi bosqich bo'lishi mumkinligini aytgan. Isroil mahkamasi ikki isroillikni 2014-yil falastinlik o'smirni o'ldirganlikda aybdor deya topdi. Qotillik g'arbiy sohilda uch isroillik o'smirning o'ldirilishiga javob deya izohlangandi. Ayni hodisa G'azo urushining boshlanib ketishiga turtki bergan zo'ravonliklardan biri sifatida ko'riladi. Rim papasi Markaziy Afrika Respublikasiga safari davomida nasroniylar va musulmonlar aka-uka, opa-singil kabi yaqinligini urg'ulagan. Bu haqda u qariyb 3 yil musulmonlar va nasroniylar o'rtasida davom etgan xunrezlikdan omon qolgan musulmonlar qarshisida Bangaviddagi masjidda gapirgan.